Assalomu alaykum. Sizga shukrlar. Bugun sizlar bilan dokumentlarda, hujjatlarda yoki kichkinaroq kitobchalarda oxiridagi muntaraja qismini tayyorlashni ko'rib o'tamiz. Xo'p. Kelayotgan darsda ham aytib o'tdim. Loren bilan matn chiqarib olamiz. Bu yerda 10,15 qilib enterni bosadigan bo'lsam, menga 2 yoki 3 ta mana matn chiqarib berdi. Endi shu matnlardan foydalanib biz kitobning muntaraja qismini tayyorlab o'tishimiz kerak. Xo'p, bizda bu yerda glavniy bo'limiga o'tadigan bo'lsak, glavniy bo'limda stillar bo'limi bor. Biz shu stillar bo'limi orqali bobni va bobning ichidagi har bitta mavzulariga alohida stil berib chiqamiz. Hop, birinchi bo'lib shu yerga bobni yozib olaman. Birdan tepadan joy ochib, birinchi bob deyman. Va pastdan birinchi mavzu. Yoki-da birinchi mavzu demaylik, shuni birdan mana nuqtadan keyin enter bosib alohida ajratib olamiz. Birinchi bob va ichida bitta mavzu paydo bo'ldi bizda. Endi ikkinchi listga o'taman. Ikkinchi listni ham xuddi shunaqa qilib olamiz. Bu yerdan nuqtadan keyin ajratib olaman. Xo'p, shu esingizda bo'lsin, doim bob va mavzular alohida qatorda ajragan holatda bo'lishligi kerak bizda. Endi mana o'sha bob va mavzularga stil berib chiqamiz. Shu yerda mana stil bo'limining ichida boshidagi ikkita bo'lim bu obishniy, oddiy hech qanaqa stil bermaydi. Uchinchisi shu yerda bizga bobning stilini beradi. To'rtinchisi bobning ichidagi mavzularga stil berishimiz mumkin. Shu yerda mana buni belgilayman va uchinchisini tanlayman. Tanlaganda bu yerda qaraydigan bo'lsak, rangi o'zgardi va yonda bunaqa tugma paydo bo'ldi. Buni bosadigan bo'lsam, mana ichidagi har bitta mavzular biriktirilgan holatda ko'rinyapti bizga. Endi ikkinchi mavzuga o'taman. Buni osonroq usuli belgilasak ham bo'ladi yoki biz buni alohida qator qilib ajratib olganligimiz uchun shu qatorni yoniga bir marta bosamanda to'rtinchisini tanlayman. Va mana bizda buni ham alohida stil qilib belgilab berdi. Xo'p, shu yerda stil bo'limining yonida найти tugmasi bor. Shu найти qidiruvga bosganimda bu yerda zagolovki degan bo'lim bor. Xo'p, mana qaraydigan bo'lsak, bob va ichidagi mavzularni to'g'ri holatda bajarilayotganligini ko'rib ketishimiz mumkin. Agarda shu yerda siz bob emas, mavzuga to'rtinchisini o'rniga uchinchisini tanlab qo'yadigan bo'lsangiz, bu tarafda bizda mana bob bilan mavzu ikkalasi bitta qatorda paydo bo'ldi. Qaranglar, shu yerda bizda mana найти bo'limiga o'tib, bu yerdan zagolovkidan qaraydigan bo'lsak, bob bilan mavzu ikkalasi bitta qatorda bo'lib qoldi. Buning sababi biz bobga ham, mavzuga ham o'sha uchinchidagi stilni berib qo'yganimiz bo'ldi. O'shuning uchun biz endi har bitta bobga uchinchidagi stilni, ichidagi mavzularga esa to'rtinchidagi stilni berib ketishimiz kerak. Va bu yerda mana qarab turibmiz, bob va mavzu alohida qatorlarda ajralgan holatda bizda paydo bo'ldi. Xo'p, endi keyingisiga o'tamiz, ikkinchi mavzu. Ikkinchi mavzuga kelaman. Bu yerdan ham xuddi o'sha to'rtinchi stilni tanlayman. Mana bizda bitta bob va ichida 2 dona mavzu paydo bo'ldi. Endi qaranglar, shu yerda bizga ko'proq bob kerak, buni yaxshiroq tushunishlar uchun qayta buni yozib o'tirmaydi, shunchaki Ctrl A bilan hammasini belgilab kopiya qilib olamiz va buni pastga joylashtirib ko'proq nusxada joylashtirib olaman va bu yerda bizda mana 4 ta bob paydo bo'ldi. Buni nomini o'zgartirib olamiz. Bunisini ikkinchi bob 3 va bu yerda 4 ga o'zgartiramiz. Hop, sizlarda endi bunaqa Ctrl A bilan tanlab kopiya qilib o'zgartirishlar shart emas. Men shunchaki sizlarga tushunarli bo'lish uchun ko'proq bu yerda bob va mavzularni yaratib, o'sha orqali tushuntirishga harakat qilyapman. Mana bizda endi 4 ta bob va ichida 2 donadan mavzular paydo bo'ldi. Xuddi shu mundarijani endi biz listning oxirida mundaraja shaklida chiqarishimiz kerak. Xohlasangiz listning boshiga chiqaring, bu mundarijani xohlasangiz listning oxiriga chiqarib ketsangiz ham bo'ladi. Hop, bizga endi oxiri qulayroq bo'lganligi uchun oxiriga chiqarib ketamiz. Va shu yerdan mana biz glavniydan stil berib bo'lganimizdan keyin shu yerda ссылка bo'limiga kiramiz. Ссылка bo'limida оглавление degan tugma bor. Tanlayman va shu yerdan birinchi bo'limini tanlaymiz. Va bu yerda qaraydigan bo'lsak, bizda mundarija qism tayyor bo'ldi. Bu yerdagi оглавленияni o'chirib, mundarija yozuviga o'zgartiraman va bizda mana o'sha kitob deymizmi yoki qanaqadir kattaroq hujjatlarning ichidagi mundarija qismi tayyor bo'ldi. Ko'pchilik studentlarda shunaqa holat kuzatiladi.
ya'ni mundaraja qilishda xatoga yo'l qo'yadi. Ya'ni siz birinchi bo'lib dokumentni tayyorlab bo'lganingizdan keyin oxirida o'sha mundaraja qismini chiqarishiga to'g'ri keladi. Agar boshda chiqarib olib, keyin qayta обновление qilib o'zgartirib ketadigan bo'lsangiz, sizda o'sha hujjatlarni tayyorlash davomingizda qanaqadir xatoliklar yuzaga kelishi mumkin. O'shini oldini olish uchun hamma hujjatingizni tayyorlab, bob va mavzularni yaratib bo'lganingizdan keyin oxirida mundarajani chiqarish tavsiya qilinadi. Video ostidagi havola orqali o'tib yopiq kanalimizga obuna bo'ling va bizga kuzatishda davom eting. Ushbu kanalda 21-iyun kuni katta onlayn taqdimoti bo'lib o'tadi. Taqdimot davomida sizga bundan-da ko'proq va batafsilroq ma'lumotlarni ulashib o'tamiz.